juma kunlarida odamlar masjidga sig'may qoladi shunda tashqarida o'tirganlar tahiyatul masjid namozini o'qishi kerakmi yoki bu namoz faqat masjid ichida o'qiladimi bismillah vassalotu vassallam ala rasululloh aa o'zi aslida masjidni ichi masjid hisoblanadi agar saf ulanib tashqariga chiqib ketaversa qayergacha borsa ham o'sha joy masjid hisoblanadi qayergacha borsa ham masalan mana uh, haramda masalan juma kunlarida borgan odamlar ko'rgan Uh, ho, bir kilometrlab masalan odamlar cho'zilib ketadi kilometrlab cho'zilib ketadi agar mubolag'a bo'lmasa o'sha o'sha magazinlardan oladi yo'llar butun hamma joy odamlarga jamoatga to'ladi agar modomiki saf uzilmay ketdimi qayergacha borsa o'sha yer mashidni hukmini olaveradi namoz tugagandan keyin bo'ldi mashidni hukmiligidan chiqadi ya'ni hukmda mashidni hukmini oladi namoz tugagandan keyin bo'ldi uh, mashidni hukmi degan narsadan chiqadi shuning uchun tashqarida qolgan odam ham agar saflar ulanib ketgan bo'lsa o'sha joyda tahyati masjidi uh, masjid o'qisa albatta masjidda o'qigan uh, nimasida bo'ladi va o'qish kerak borgan odam masjidga kirgan hisoblanadi masjidga borgan hisoblanadi o'sha safga turishi bilan masjidga kirdi hisob bo'ladi ollohu alam